Assalomu alaykum, efirda dunyo yangiliklari. 2019-yilda o'zbekistonliklar qaysi davlatlarga ko'chib ketishgan? Koronavirus jazomi, balomi yoki azob? Tojikiston O'zbekistondan gaz olishni ko'paytirmoqchi. Qo'shni mamlakatlar Xitoy bilan chegaralarini yopmoqdalar. Qoraqalpog'istondagi ko'rkam namozxona buziladimi? Koronavirus Xitoydan tashqarida ham odamdan odamga yuqa boshladi. Germaniya va Yaponiyada ilk holatlar qayd etildi. Ommaviy axborot vositalari: Gulnora Karimovaning Britaniyada nechta uyi bor? Endi esa batafsil ma'lumotlar bilan tanishing. 2019-yilning yanvar-dekabr oylarida doimiy yashash uchun O'zbekistondan xorijiy mamlakatlarga ko'chib ketganlar soni 13426 kishini tashkil etadi. Bu haqda Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlari darak bermoqda. Ko'chib ketganlarning 7615 nafari, jami ko'chib ketganlarning 57,5% Qozog'istonga, 4990 nafari, 37,7% Rossiyaga, 112 kishi 0,8% AQSh, 99 nafari 0,7% esa Isroilga ketgan. Koronavirus jazomi, balomi yoki azob? Xitoyda koronavirus tarqalgani munosabati bilan har xil postlar o'qiyapman. Ba'zilar koronavirusning Xitoydan chiqqaniga chinakamiga xursand bo'lib, bu Xitoyning Uyg'urlarga zulmi uchun Allohning jazosi deb talqin etmoqdalar. Battar bo'llaring, Xitoy kofirlari, har bir Uyg'ur qoni uchun bir xitoylik virusdan it o'limini topishga roziman degan izohlarni o'qidim. To'g'ri, bu o'latga o'xshagan kasallik, Allohning balosi, lekin uni Alloh Xitoydagi zulmlar sabab Xitoy xalqi boshiga azob etib jo'natdi degan aqida xato. Zero epidemiya millat va dinni tanlab o'tirmaydi. Koronavirus yo'q, bu musulmon ekan, Xitoy emas ekan, tegmayman deb orqa o'girib ketmaydi. Xitoyda zulmni butun xalq emas, uning boshqaruvchilari, hukmron partiya vakillari qilyapti. Ular nafaqat musulmon Uyg'urga, balki Tibetdagi buddistga ham, Hongkongdagi o'zi kabi xitoylikka ham zulm qilyapti. Bu yerda yoppasiga xalqni ayblash katta xato. Allohning Rasuli sallallohu alayhi vasallam boshqa qavm uchun kelgan balolarga xursand bo'lishni buyurganmi? Sahobai kiromlar hayot bo'lgan paytlarda ham epidemik vabo tarqalgan, vabo musulmon yurtlarini ham, kufr diyorini ham chetlab o'tmagan. Musulmon bo'lmagan diyorda tarqalgan o'lat uchun esa mu'minlar hech qachon xursand bo'lmagan. Aksincha, vabodan qutulish yo'llarini qo'llagan. O'sha davrlardayoq vabo bor yerda bo'lsang, u yerdan chiqma, vabo tarqalgan joyga kirma prinsipi asosida ish tutishgan. Hatto g'arb tarixchilari musulmonlarning bu prinsipini dunyo sanitariya epidemiologiyasining asosi deb ta'kidlaydi. Tojikiston O'zbekistondan gaz olishni ko'paytirmoqchi. Tojikiston 2020-yilda O'zbekistondan gaz import qilishni 33% ga ko'paytirmoqchi. Bu haqda Tojik Transgaz kompaniyasi direktorining birinchi o'rinbosari Shavkat Shoimov xabar qildi. Uning aytishicha, bu yil qo'shnilardan qo'shimcha 200 million kub metr tabiiy gaz import qilish rejalashtirilgan. Hozirda Tojik Transgaz rahbariyati ayni masalani muhokama qilish uchun O'zbekistonda bo'lib turibdi. Shoimov 2019-yilda Tojikiston O'zbekistondan 140 million kub metr gaz sotib olganligini qayd etgan. Ushbu miqdorning katta qismini asosan Tojikistondagi yirik va o'rta miqyosli korxonalar sotib olgan. Import qilingan gaz narxi 17,7 million dollardan ortiq bo'lgan. Solishtirish uchun 2018-yilda Tojikiston O'zbekistondan 54 million kub metr gazni 6,9 million dollarga xarid qilgan. Shuni eslatib o'tish joizki, import qilinadigan gazning asosiy iste'molchilari Dushanbedagi birinchi IES va Talco Tojik alyuminiy kompaniyasi sanaladi. Ilgariroq Tojikiston energetika va suv resurslari vazirligi mamlakat O'zbekistondan 9,4 million dollarlik gaz olganini aytgan edi. Tabiiy gaz importi Tojikistondagi 20 dan ortiq korxonani yoqilg'i bilan ta'minlashga qaratilgan. Qo'shni mamlakatlar Xitoy bilan chegaralarini yopmoqda. Mo'g'uliston Xitoy bilan chegaralarini yopdi. Mo'g'uliston yangi turdagi koronavirus xavfi tufayli Xitoyga o'z chegaralarini yopdi. Bu haqda 26-yanvar kuni mamlakat bosh vaziri Uzi Sayxani Enxtuvshin ma'lum qilgan. Vazirning so'zlariga ko'ra, 27-yanvardan boshlab taqiq Xitoy bilan chegaradagi nazorat o'tkazish punktlarida transport vositalari va piyodalarning harakatiga tatbiq etiladi. Bundan tashqari 2 martgacha o'rta va oliy o'quv yurtlari faoliyati to'xtatildi.
Mo'g'uliston hukumati ushbu kasallikka chalinganlarni davolash uchun kasalxonalarni tayyorlashga qaror qildi. Ammo mamlakatda ushbu kasallik bilan kasallangan bemor rasman qayd etilmagan. Qirg'izistonda 23-yanvardan beri chegaralar yopiq. Qirg'iziston ham Xitoy bilan chegaralarni yopmoqda. Bu haqda mamlakat bosh vaziri Muhammadkaliy Abilgaziyev ma'lum qilgan. Vazirning ta'kidlashicha, chegara 23-yanvardan boshlab yopiq, biroq bu har yilgi Xitoy yangi yilini nishonlash bilan bog'liq. Bugun chegaradan na aholi, na biror mahsulot o'tishi mumkin emas, deydi janob Abilgaziyev. Tojikiston fevralga qadar Xitoy bilan aviareyslarni to'xtatdi. Tojikistonning Somon Air aviashirkati fevral oyigacha Dushanbe, Urumchi, Xitoy yo'nalishidagi parvozlarni to'xtatdi. Xitoyning South China Airlines shirkati ham fevralga qadar Tojikistonga bo'ladigan parvozlarni vaqtinchalik to'xtatdi. Hozircha biz aniq bilmaymiz, reyslarning bekor qilinishi yangi topilgan koronavirus bilan bog'liqmi yoki 25-yanvarda nishonlanadigan Xitoy yangi yili bilanmi? Qayd etiladi Dushanbe xalqaro aeroporti matbuot xizmati xabarida. Tengri News'ning yozishicha, 10 banddan iborat qat'iy choralar belgilangan. Ular orasida Olmaotadagi Xorigoz xalqaro chegaralararo hamkorlik markazining qozoq qismining yopilishi, xitoyliklarga 72 soatlik vizasiz tartibning bekor qilinishi ham bor. Rossiyalik operatorlar Xitoyga sayohatlar tashkil qilishni to'xtatishdi. Rossiyalik turoperatorlar 24-yanvarda Rossiya Federal tizim agentligi tavsiyalaridan keyin Xitoyga sayohatlar tashkillashtirishni to'xtatishdi. Mutaxassislar tur firmalar zararini hisoblab chiqishdi. Fevral oyining o'zidayoq $27 million. Qoraqalpog'istondagi ko'rkam namozxona buziladimi? Qoraqalpog'iston Respublikasi Qo'ng'irot tumanining O'zbekiston-Qozog'iston chegarasida joylashgan Dovud Ota bojxona posti yaqinidagi kichik namozxonaning noqonuniy qurilgani va buzib tashlanishi to'g'risida sud qarori chiqdi. Binoni barpo qilgan tadbirkor uning buzilmasligini davlat hisobiga o'tkazilishiga ham rozi ekanini ta'kidlab, sayyohlar, ziyoratchilar va hamyurtlarimiz uchun asrab qolinishini so'ramoqda. Bu haqda Kunuz nashri xabar qildi. Dovud Ota bojxona postini O'zbekistonning shimoliy chegara darvozasi desak mubolag'a bo'lmaydi. Rossiya va Qozog'istondan kelayotganlar aynan shu joydan O'zbekistonga kiradilar. Bu yerda eng yaqin katta shaharlar Qo'ng'irot 350 km, Nukus 450 km uzoqlikda joylashgan. Cho'lu biyobon o'rtasidagi bu joy iqlimning juda noqulayligi, yozda jazirama issig'i, qishda esa qahraton sovug'i bilan ajralib turadi. Koronavirus Xitoydan tashqarida ham odamdan odamga yuqa boshladi. Germaniya va Yaponiyada ilk holatlar qayd etildi. Germaniya va Yaponiyada koronavirus birinchi marta Xitoydan tashqarida bir odamdan boshqasiga yuqishi holatlari qayd etildi. Xitoyda yaqindagina koronavirus odamlar orasida tezroq tarqala boshlagani haqida xabar berilgandi. Ayni vaqtda bu virusdan zararlanganlar soni 4500 kishiga yetgan. Myunxenda unchalik uzoq bo'lmagan hududda 33 yoshli bemor o'tgan hafta Shanxaydan uchib kelgan xitoylik hamkasbi bilan ish joyida muloqot qilganidan keyin virusni yuqtirgan. Bavariya yeri hukumatining yuqumli kasalliklar bilan kurashish guruhi rahbari Andreas Schapfenning aytishicha, ayol Xitoydan qaytayotganda samolyotda salomatligida o'zgarishlarni sezgan. Bu Germaniya hududida koronavirus yuqishining birinchi holati bo'ldi. Seshanba kuni bo'lib o'tgan matbuot anjumanida Schapfen vahimaga tushmaslikka chaqirdi va Germaniyada hozir gripp mavsumi ekanligini eslatdi. Bavariya yeri sog'liqni saqlash vaziri Melanie Hummelning aytishicha, bemor o'zini yaxshi his qilmoqda. Shuningdek, Yaponiyada muqaddam Uxanda bo'lmagan 60 kishi erkak virusdan zararlangan. Taxminlarga ko'ra, sayyohlik avtobusining haydovchisi bo'lgan bu shaxs virusni uxanlik bir guruh sayyohlardan yuqtirgan. Yaponiya sog'liqni saqlash vazirligi vakili buni tasdiqladi. AQShda 3 ta zararlanish holati ma'lum qilinganiga ko'p vaqt bo'lmadi. Illinois, Washington va Kaliforniya shtatlarida. Fransiyada seshanba kuni koronavirus 3 kishida aniqlandi. 2 holat Parijda, bittasi mamlakatning janubi-g'arbiy qismidagi Bordoda. Parijda kasalxonaga yotqizilganlar 18-yanvar kuni Fransiyaga kelgan xitoylik er-xotin ekanligi ma'lum. Xitoyning Fransiya vino sanoatida ishlaydigan 48 yoshli fuqarosi Bordo shahri kasalxonasiga joylashtirilgan. U Fransiyaga Uxandan uchib kelgandi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Xitoyda koronavirusning yangi turi keltirib chiqargan pnevmoniyadan 106 kishi vafot etgan. Shuningdek, 4500 dan ortiq odam virusni yuqtirib olgan. Xitoydan tashqarida hozircha birorta ham o'lim holati kuzatilmagan.
Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti 23-yanvar kuni koronavirusning yangi turi odamdan odamga yuqayotganini ma'lum qildi. Ammo bu qanchalik faol sodir bo'layotgani hozircha noma'lum. 27-yanvar kuni GCCT koronavirusning global xavfini baholash bilan bog'liq hujjatlarda xatoga yo'l qo'yganini va u qayd etilayotgandek o'rtacha emas yuqori ekanligini tan oldi. Epidemiya sabab Xitoydagi umumiy aholisi 57 million kishiga teng 15 ta shahar to'liq yoki qisman yopilgan. Xitoy rahbari Si Szinpin vaziyatni murakkab deb atagan. O'zbekistonda ushbu virusning mamlakatga kirib kelmasligi uchun choralar ko'rilmoqda. Ommaviy axborot vositalari: Gulnora Karimovaning Britaniyada 3 ta uyi bor. Londonda 2 ta kvartira va shahar tashqarisidagi qasrning umumiy qiymati 40 million funtdan ortiq. Ingliz matbuotida Gulnora Karimovaning Birlashgan Qirolliklardagi ko'chmas mulklari haqida ma'lumotlar paydo bo'ldi. The Times xabariga ko'ra, Londonda tutash Surrey grafligidagi Gorsey Hill Manor nomli yirik mol-mulk Karimova nomida. U mazkur hashamatli xonadonni 2010-yilda 18 million funt sterling, 23,5 million dollarga sotib olgan. Ko'chmas mulkning hozirgi narxi 30 million funt, 39 million dollarni tashkil etadi. Daily Mailning qo'shimcha qilishicha, Gorsey Hill Manor 1912-yilda qurilgan bo'lib, qayiqda sayr qilishga mo'ljallangan ko'l va 70 ming kvadrat metr maydonni egallagan bog'larni ham o'z ichiga oladi. Ma'lum bo'lishicha, O'zbekistonning birinchi prezidenti to'ng'ich qizining Londonda 2 ta kvartirasi ham bor. Biri Mayfair tumanida, narxi 8 million funt, ikkinchisi esa Belgraviya tumanida, narxi 2 million funt. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shular edi. Dunyo yangiliklaridan uzoqlashmang.